Yani quyidagi masalaga o'tamiz. A, B, C, D lar turli raqamlar ekani berilgan va quyidagi tengliklar berilgan. Bundan tashqari A, B, C ko'paytirma 0 ga teng emas. Bu degani A, B, C larning har biri 0 ga teng emas. Birortasi ham 0 ga teng emas ekanini bildiradi. U holda mana bu ifodani toping. Ifodani qiymatini toping. Xo'p, biz mana bu tenglikdan boshlaymiz. A plus b'ni kvadratı d'ga teng. Demek d to'la kvadrat ekan. D raqam. Demek d'ni mümkün bo'lish bo'lgan, mümkün bo'lgan teng bo'lishi mümkün bo'lgan qiymatlari 0 bo'lishi mümkün. Chunki 0 0 ni kvadratı 1 bo'lishi mümkün. 1 1 ni kvadratı 2 ni kvadratı 4 bo'ladi. 4 ga teng bo'lishi mümkün. 3 ni kvadratı 9. 9 bo'lishi mümkün. A 5 ni kvadratı va 4 ni kvadratı 16 bo'ladi. İki xonali son bo'lib qoladi. D raqam. Raqam ekani berilgan. Shuning uchun demak D ni qabul qilishim bo'lgan, qabul qilishim mumkin bo'lgan qiymatlari faqat mana bu 4 ta ekan. Endi ularni qaysilariga teng bo'la oladi? Endi shuni tekshirib o'tamiz. Birinchisi D 0 ga teng bo'la oladimi? Agar D 0 ga teng bo'lsa, D o'rniga 0 qo'ysak, u holda A plus B 0 ga teng bo'lishi kerak. 0 ga teng ekani kelib chiqadi. Qaysi ikkita raqamni yig'indisi 0 ga teng? 0 qo'shib 0 bo'lishi kerak. Bunday hol bo'lishi mumkin emas, chunki A 0 ga teng emas, B ham 0 ga teng emas. Bu hol bajarilmas ekan. Ikkinchi hol D 1 ga teng bo'la oladimi? 1 ni tekshirib ko'ramiz, 0 ga teng bo'lishi mumkin emas. 1 ni ko'ramiz. D ning o'rniga 1 ni qo'ysak, bu holda A plus B ni kvadrati teng 1, undan A plus B teng 1 ekani kelib chiqadi. A va B lar raqam, raqamlar, turli raqamlar. Qaysi ikkita turli raqamni qo'ysak, 1 hosil bo'ladi. 0 ga 1 ni qo'ysak, 1 hosil bo'ladi. Biri 0 bo'lishi kerak, biri 1 ga teng bo'lishi kerak. Demak, bu sonlarning birortasi 0 ga teng bo'lishi kerak, 1 hosil bo'lishi uchun. A birortasi ham 0 ga teng bo'lishi mumkin emas. Chunki birortasi 0 ga teng bo'lsa, ko'paytirma 0 ga teng bo'lib qoladi. Demak, bu hol ham bo'lishi mumkin emas. D 1 ga teng bo'lishi ham mumkin emas ekan. D 1 ga teng bo'lishi mumkin emas. 4 ga teng bo'lishi mumkin mi? Bu holda A plus B ni kvadrati 4 bo'lsa, bu holda A plus B 2 ga teng bo'lishi kerak. Bular raqamlar bo'lganligi uchun manfiy emas. 2 ga teng bo'lishi kerak. Qaysi ikkita raqamni yig'indisi 2 ga teng? 0 va 0 va 1 sonlarini va 0 qo'shib 0 va 2 sonlarini 0 qo'shib 2 2 ga teng yoki 1 qo'shib 1 2 ga teng. Birinchi hol bo'lishi mumkin emas, chunki bularda hech biri 0 ga teng emas. Mana bu shartga ko'ra birortasi ham 0 ga teng emas. Demak, bu hol bo'lishi mumkin emas. Mana bu hol ham bo'lishi mumkin emas, chunki ular turli raqamlar. Masalan, shartga ko'ra turli raqamlar. Demak, bu hol ham bo'lishi mumkin emas. Demak, D 4 ga teng, 4 ga ham teng bo'la olmas ekan. Endi bitta hol qoldi. D 9 ga teng. Bu hol bo'lishi mumkinmi? Ko'ramiz, tekshiramiz. D ning o'rniga 9 ni olib kelib qo'ydik. Bu holda A plus B ning kvadrati 9 bo'ladi. Bundan A plus B teng 3 ekani kelib chiqadi. 3 ga teng bo'lishi mumkinmi? Mumkin. Masalan, ikkita turli raqam 1 qo'shib 2 3 ga teng bo'la oladi yoki 2 qo'shib 1 3 ga teng bo'la oladi. Xo'p, demak bu hol bo'lishi mumkin. A plus 3 ga teng bo'lishi mumkin. Xo'p, endi C ni topaylik. 0 ga teng emas bular. Mana bu hol bo'lishi mumkin emas. Masalan, 0 qo'shib 3 bo'lishi mumkin emas. Bunda 0 bittasi 0 bo'lib qolgan bo'lardi. Demak, bu hollarni keyingi hollarni qaraymiz, demak mana bu holda bo'lishi mumkin. Xo'p, endi bu yerdan C ni topishimiz mumkin. Agar A plus B 3 ga teng bo'lsa, bu holda C 4 ga teng ekani kelib chiqadi. C teng 4. Xo'p, C ni topdik. Yana mana bu ifodadan biz ifodaning qiymatini topishimiz mumkin. Bu holda c kvadrat minus c taqsim a plus b teng c ni o'rniga 4 qo'yamiz. 4 ni kvadrati minus 4
taqsim a plus b 3 ga teng. Yo'da a va b ni topish talab qilinmayapti. Bizga yig'indisi yetarli. Chunki mana bu yerda ham faqat a plus b ishtirok etyapti xolos. Demak a plus b ni o'rniga 3 yozamiz. Ya'ni hosil bo'lgan ifodani hisoblaymiz. 16 minus 4 12 bo'ladi. Taqsim 3 3 ga bo'lamiz. 4 chiqadi. Shunday qilib mana bu ifodaning qiymati 4 ga teng ekan. Javob 4. Hop, endi keyingi tengsizlikni ko'ramiz. Mana bu tengsizlikni. Bizga ma'lum sinusning qiymati minus 1 va 1 orasida yotadi. X ning har qanday qiymatida mana shu tengsizliklar bajariladi. Ha, o'y tomonini ko'radigan bo'lsak, 1 qo'shuv mana bu yerda x kvadrat manfiy emas, 4 ga bo'lsak manfiy bo'lmagan son hosil bo'ladi. Demak, mana bu yerda manfiy bo'lmagan 1 dan kichik bo'lmagan son ekan. Manfiy bo'lmagan son qo'shuv 1, 1 dan kichik bo'lmagan son. Bu yerda ikkita holni qaraymiz. Agar x 0 ga teng bo'lsa, bu holda bu ifoda 1 ga teng bo'ladi. Ikkinchi hol, agar x 0 ga teng bo'lmasa, bu holda bu ifoda 1 dan katta bo'ladi. Demak, bu holda tengsizlik bajariladi. Bu holda 1 qo'shuv x kvadrat taqsim 4 1 dan katta, chunki mana bu musbat son x 0 ga teng bo'lmaganligi sababli 1 ga musbat sonni qo'shsak 1 dan katta bo'ladi. 1 dan katta bo'lsa, bu holda mana bu tengsizlik doim x 0 ga teng bo'lmasa, bu tengsizlik bajariladi. Demak, bu holda tengsizlik bajarilar ekan. X 0 ga teng bo'lsa-chi, buni alohida ko'ramiz. X ning o'rniga 0 qo'ysak, 0 kichik 1 qo'shuv 0 tengsizlikni hosil qilamiz. Bu yerda 1 hosilib bo'ladi, demak tengsizlik o'rinli. Demak, bu tengsizlik x ning barcha qiymatlarida bajarilar ekan. Javob -8dan +8likkacha. Shunday qilib tengsizlikni yechamiz -8dan +8likkacha.